Ayub degan bir yigit bo'ladi. Siz uylanganmisiz? Eshitib turing. Ayub degan bir kishi yigit uylanishi rosa kechikib ketibdi. Hiç kız yoqtirmasmış da. Kelgan bir adam amakisi aytdi, "Hey bola, sen uylansang bo'lmaydimi? Sen teng qo'llarni o'g'li katta bo'lib qoldi." Desa aytgan ekan. Uylanaman. Faqatgina bir orzuim bor. Bir ayol bo'lsa-yu, men uni jannat yo'liga yetalasam, u meni jannat yo'liga yetalasa. Shunday o'g'il tug'ib bersa-yu, Quddusni yana musulmonlarning qo'liga qaytarsa degan ekan. Desa, sen aytgan qizni qaydan topamiz bor deb jo'natdi. Bir yil, ikki yil o'tgandan keyin bir shayxning huzurida o'tirsa, tashqaridan ayol, bir ayol kelib eshit taqillatdi. Parda bor ekan. "Ey palonchining qizi senmisan?" debdi. "Ha, menman" debdi. "Palonchini senga sovchi yubordim, nimaga tegmading unga?" debdi. Desa, "Hazratim, u kishining naslu nasabi, u kishining jamoli, u kishining boy mulki meni chalg'itib qo'ymaydi. Bunaqa odamni menga yubormang. Shunday odam bo'lsa-yu, meni jannatga yetalasa, men uni jannatga yetalasam, shunday farzand bersa-yu, Xudoyim, Quddusni musulmonlarga olib bersa" degan ekan. Ikkovlardan Salohiddin Ayyubiy tug'ilgan. Hazrat Umardan keyin 100 yil o'tib Quddusni yana musulmonlarga qo'liga olib bergan. Shunday niyat qiling. Bizi o'g'illarimiz shunday niyat qilsinki, shunday ayol menga nasib qilsinki, Buxoriyni tug'ib bersin menga deb. Shunday niyat qilmaguncha unday bo'lmaydi. Ushnaqangi onalar qiyin Buxoriyni tug'ishadi, Buxoriyni emizishadi, Buxoriyga 10 yoshida, 11 yoshida 100 ming hadis yodlatishadi. Buni yo'li faqat shunday.